Joriy yilning 23-mart kuni O'zbekiston prezidentining iste'mol bozorlarida narxlar barqarorligini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Hujjatga ko'ra 36 turdagi tovarlarga nisbatan 2024-yilgacha bojxona boji qo'llanilmaydi. Daryo muxbiri Makro supermarketlar tarmog'ining operatsion direktor o'rinbosari Talab Xolbekovdan bojlari nollashtirilgan tovarlar narxi qay darajada o'zgarayotgani to'g'risida intervyu oldi. Prezidentimiz farmonlari bo'lishi bilan biz o'zimizni ichki audit qildik narxlarimiz bo'yicha. Ichki auditdan keyin biz narxlarni pasaytirish bo'yicha qaror o'zimizdan qaror qabul qildik va tarmog'imizdagi barcha magazinlarda narxlarni pasaytirishni boshladik. Buni biz adolatli narxlar katalogiga joyladik. Bu adolatli narxlar katalogida nafaqat import qilinadigan tovarlar, balki boshqa kategoriyadagi tovarlar ham qo'shildi. Asosan bu sut mahsulotlari, sitrus mahsulotlari va import qilinadigan barcha turdagi tovarlarga biz ham o'zimiz kompaniyamiz tomonidan maksimal darajada narxlar tushirishga harakat qildik. Aminmanki, buni natijasida xaridorlarimiz nafaqat qulay sharoitda bozorlik qilishlari mumkin, balki hamyonbop qilishlariga men 100% aminman. Mahsulotlarni misol keltirib ayta olasizmi? Qaysi mahsulotlar qanaqa darajada o'zgardi? Masalan, sut mahsulotlariga keladigan bo'lsak, bizda import qilinadigan tovarlarimiz bor. Asosan Rossiyadan, Gollandiyadan keladigan tovarlarimiz bor. Ularga maksimal darajada hozir 100%gacha narxlar pasaytirishga erishdik. Narxlar qimmatlik qilarmidi? Odamlarda mana shu mahsulotlarni olish darajasi qanaqa edi? Narxlarda albatta import boji bo'lgandan keyin har bitta narxga qo'shimcha qiymat qo'shiladi. Ba'zi bojlar 30%gacha edi import qilinadigan tovarlarga. Bu yakuniy narxda biz sotib olayotgan narxlarimizga ta'sir qiladi. Chunki distributor yoki bo'lmasa importyor u boshqana to'laydigan bojini o'zini tan narxiga qo'yardi tovarni. Avtomat bizga qimmat kelardi. Hozirgi kunda u stavka 0 qilingandan keyin biz уже importyorlardan, distributorlardan arzon narxlarda olyapmiz. Plus o'zimiz tomonidan maksimal darajada narxlar tushirdik. Sut mahsulotlarini misol qiladigan bo'lsak, bozordimi? Sizlar tarmog'ingizda talab qanaqa edi? Talab yuqori edi, lekin hozir narx pasayishi bilan yanada ham oshishni boshladi. Chunki biz o'zimiz ham kecha magazinlarga chiqib audit qildik, o'zimiz tomonidan o'rgandik. Har bitta xaridorlar bilan gaplashdik. Xaridorlarga juda ham ma'qul. Ba'zi mahsulotlar o'zimizda yetishtirilganlarga ham inson qadri aksiyasiga qo'shilganimiz uchun kechadan beri ularga ham biz qo'shimcha narx pasaytirishlar boshladik. Sitrus mevalar necha foizga arzonlashdi? Aynan qaysi turlari? Sitrus mevalar asosan hozir 30%gacha arzonlashdi. Masalan, ko'rgan bo'lsangiz, greyfrut, apelsin, mango, mandarinlar, mana chet eldan keladigan mandarinlar hammasi narxlari hozir maksimal darajada tushdi. Masalan, mango apelsinimiz Misrdan keladi, Misr apelsini. Buni narxi hozir 30%gacha arzonlashdi. Oldin qancha bo'lgan? Avval 31 ming so'm sotganmiz. Hozir 24950 so'm bo'ldi. 25 ming deb oladigan bo'lsak, 6 ming arzonlashgan. 6 ming ham arzonlashgan. Mana biz iste'mol bozorida odamlar ko'proq yeydigan banan. Banan. Ha, banan. Banan bir o'rtada narxlar pasaydi-ku, 15-16 mingga ham tushdi-da shu narsa. Tushdi, tushdi. Bu sezonal effektlari bor bu narsa. Aha. Hozir nima uchun 22 ming? Buni asosiy sababi birinchidan logistikasi qimmatlashib ketgan. Sababi oldin Piterdan kelardi. Rossiya orqali. Rossiya orqali kelardi. Hozir prямой Rotterdamdan olinadi ko'p ko'p narsa aylanma yo'llar bilan kelyapti. Tannar ko'payapti. Shuncha oldicha qimmatlashgan. Ha, demak, shu Ukraina va Rossiya o'rtasidagi mahsulotlar ham ta'sir qilgan bu narsa. Mana ko'p mahsulotlarda mana shu farmonda ko'rsatilgan turdagi mahsulotlarning ko'pini biz Rossiyadan sotib olardik yoki Ukrainadan, to'g'rimi? Mana shu Rossiya va Ukrainadagi bo'lgan holat o'zi aslida tabiiy narxlar oshigan olib kelyaptimi? Ya'ni boshqana nollashtirilmasdan ham. Da, olib kelinyaptimi? Asosiy sabablardan biri Rossiyada import qiladigan tovarlarimiz katta kompaniyalar o'zini shtab-kvartiralarini ishlab chiqarishlarini Rossiyadan olib chiqib ketishni boshladi. Tabiiyki, bu Yevropaga, boshqa davlatlarga joylashtirishni boshladi. Natijada geopolitika oqibatida logistika ham qimmatlashdi. Oldin masalan Rossiyadan
5000 keladigan narsa hozir kunda 11000 dollarga kelyapti o'zi. Yevropada. Shunaqa narsalar bor, o'shaning uchun qimmatlashib ketadi. Narxlar avtomat mutanaq ko'taradi tovarga. A boshqona stavkalarni nollashtirish bu ham boshqonada plus ko'p kelyapti. Ham o'sha importyorlarga logistikasini qoplab berishda ham yordam beryapti. Çünkü logistika bo'yicha ham alohida qarorlar bor. Prezidentimiz adashmasam 50% gacha kompensatsiya qilib beradi logistikalarini. Ha, demak, importyorlarga ikki barobar yengillashtirish bo'ldi-da. Ne tolka logistika ham qimmatlashdi. Birinchidan resurslar narxi oshib ketdi. Bilsangiz, Rossiyada sanksiyalar qo'llanib, neft, gaz problemalari, hamma narsa avtomat resurslar qimmatlashishiga olib keldi-da. Urush ham bor, resurslarning qimmatlashishi ham bor, logistikaning oshishi ham bor. Bu uch tomonlama hali importyorga ta'sir qildi, avtomatim u bizga ta'sir qildi, biz narxlarni ushlashda qiynalib qoldik. Ha, demak, farmon qabul qilinmaganda bu narxlar hozirgidan ham ko'tarilib ketgan bo'lar edi. Hozirgidan ham ko'tarilib ketishi mumkin edi. Nima deysiz? Chunki bu logistika ishlab chiqarish hamma narsa ta'sir qiladi. Hozir mana bananda misol qilib keltirganim, bananda iste'molchiga avvallari aytdik 16000, 15000 so'm qo'liga borgan bo'lsa, mana hozir ana shu urush oqibatida 22000 ga boryapti. 22000 ga boryapti. Demak, bu agar nima bo'lmaganda, boshqona bo'lmaganda necha pulga borgan bo'lar? 25000, 26000 gacha tushib ketardi, chunki qimmatlashadi avtomat. O'zimizda ishlab chiqaruvchilar bor-ku? Bularga qay daraja ta'sir qilmayaptimi bu? Yo'q, ishlab chiqaruvchilarga nimada ta'sir qilishi mumkin? Agar ular o'ziga mahsulotni ishlab chiqarayotgan, ishlab chiqarishda kerakli bo'lgan qanaqadir ingredientlar bo'lsa, ularda agar nima desa, boshqona bilan olib kelayotgan bo'lsa, ularga yengillashtirilgan bo'lsa, hozir avtomat ularga ham ta'sir qiladi narxlarni pasayishiga. Ya'ni ingredientlar bo'ladi, shokoladning ingredienti bo'ladi. Shokoladni masalan qanaqadir pirojniga qo'shishlari mumkin. U avtomatim shokoladga boshqona nollashtirilgandan keyin bu mahsulotni O'zbekistonda ishlab chiqariladigan mahsulotning tannarxi ham avtomatim tushadi. Ha, demak mana kakao bormi? Kakao bordi. Kakaoga agar boshqonadan nol olingan bo'lsa, nol bo'lgan bo'lsa, avtomatim ishlab chiqaruv pishiriqlar ishlab chiqaruvchilarga ham ta'sir qiladi. Tannarxi o'zini o'sha sibistomizdagi tovardagi narxlar tushadi avtomat. Meva-chevalarda yoki qaysi mahsulotlar arzonlashishi emas, keyingi bo'ladigan prosedurlarga ham ta'sir qiladi. Chunki sut mahsulotlari tushgandan keyin, masalan, import qiladigan qanaqadir kofeinlarda importni sut mahsulotlari ishlab, ularga ham ta'sir qilish kerak. Shu narsalarga olib keladi. Mana hozir yana bu farmon ko'rib chiqilishi, ya'ni ro'yxat o'zgarishi mumkin degan nimalar bor, ehtimollar bor. Bu testovi, ya'ni ko'ryapmiz. Testovi qilinadi. Nazaringizda yana qaysi mahsulotlar mana talab bozorda arzonlashtirish kerak yoki mana importyorlar bilan ishlaysizlar-ku. Shu jarayonda qaysi mahsulotlarni qo'shish taklif qilgan bo'lardingiz? Xalqimizga har bitta tovarlarda, har bitta kategoriyalarda maksimal darajada agar boshqona to'lovlarini nollashtirsa yoki pasaytirilsa, bu iste'mol bozoriga hammaga ta'sir qiladi. Nafaqat tarmoqlarga, balki bozorlarga ham ta'sir qiladi. Yuqorida aytdingiz, odamlarda savdo rostdan oshdimi? Shu odamlar sezyaptimi? Odamlar sezyapti. Sababi har bitta xaridlarida kechagi auditimizda ham ko'rdik, 10% gacha iqtisod qilyapti har bitta oila, har bitta bozorlikdan. Bu, menimcha, hozirgi kunda narxlarni barqarorlashtirishimiz juda ideal bo'lyapti.